Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Onalar bizning hayotimiz uchun qo'rqishadi. Lekin ular biz ularsiz hayotda qanchalik qo'rqishimizni bilishmaydi. Lampochkani ixtiro qilib, butun yer sayyorasini yorita olgan Tomas Edison o'zini qabrini yorita olmas ekan. Yashash uchun pul topaman deb yashashni unutib qo'ymang. To'g'ri. Pul bu hamma narsa emas. Lekin uni qiymati kislorodniki bilan bir xildir. Xo'sh, kimning gapiga maza qildingiz? Malika, Akmal, Asadullo, Baxtiyor. Izohlarda yozing.